Qur'on va 21-asr. Abduri Mamtimin Hazrat. 7. Qur'on va qutulish. Qur'oni Karim butun insoniyatga shundoq deb xitob qiladi. To'g'ri yo'l Allohning yo'lidir. Baqara surasi 120-oyat. Allohning to'g'ri yo'li qaysi? Ölçümü nima? Qur'onda bu savollarga yetarlik javob topiladi. Qur'on insonlarga yetakchidir. Baqara surasi 185-oyat. Qur'on bo'lsa falsafadir. Islom bo'lsa madaniyatdir. Qur'onning yetakchi falsafasi asosida islom madaniyati dunyoga keldi. Dünyanın tərəqqi qilishigə əgişib, İslamның hayat fəlsəfəsi, ictimai cəmiyyət qurulması və mədəniyyətigə rəqib bolğan kapitalizmdən ibarət cəmiyyət və mədəniyyət qurulması o'ttirg'i chiqdi. İslam dünyasını küləngisi astida busurub qoyub, güllab yashnayotgan kapitalizmning ichidan kapitalizmga tüptün qarşı bir cəmiyyət və mədəniyyət qurulması doğuldu. Bu sotsializm idi. Bir top kişi tərəfindən yaratılış arqılıq şəkillənən bir guruh hər zaman öz rəqibinin yaratqıcısı olub qaladı. İctimai, siyasi, ticari həm sahada əhval oxşaş. İnsanlar bir mənfəət ətrafında guruh bulub uyuşudu. Guruh bulub uyuşqanlar təbii halda bu guruhның sırtıda qalğanlarının mənfəətini çətki qaqıdı. Çətki qaqılğanlar özlərinin mənfəətini qoğdaş üçün başqa bir guruh bulub uyuşudu. Rəqabət və qızğançılıq bəygісində ilgirləvatqan dünyada heç kim hech bir davlat yoki millatning hozir ichida yashay olishi mumkin emas. Hammaylar qanchalik kuchli bo'lishidan qat'iy nazar, har zamon ko'zga ko'rinmas bir vahiyning ko'langisi ostida yashashga majbur. Bundaq jamiyatda kuchli davlatlar ojiz davlatlarni, cho'ng millatlar kichik millatlarni, huquqdorlar huquqsizlarni, puldarlar pulsizlarni bo'zaq qilishni qobiliyatning ifodasi sifatida ko'rdi. Bugungi zamonaviy davrdami dunyoni haqiqat emas, kuchliklar so'rayotidi. Davrimizdagi davlatlar kishilar o'rtasidagi munosabat kuch va manfaat munosabatidir. Acizlarni o'yg'atgan omil kuchliklarning qamchisidir. Fizik qonunda energiya surkilishdan, kuch besimdan tug'iladi. Raqobat va besim ichida insonlarning, tuzumlarning, madaniyatlarning, dillarning to'g'ri, ustun, kuchlik bo'lganlari utib chiqadi. Puchak bo'lganlari shallanib tushib qoladi. İdeologiyani kurash yo'li bilan yo'qotish mumkin emas. İdeologiyalar ijtimoiy qimmatini yo'qotgan vaqtda o'zligidan sapdan tushib qoladi yoki yo'qoladi. Kommunizm ideyasi 19-asrda insoniyatni qutqazg'uchi parlaq bir ideologiya sifatida o'ttirg'i chiqqan edi. 20-asrda dunyoning yermini degidek kontroli ostiga oldi. Kontroli ostidagi zaminlarda barliq din, ideologiyalarni qo'g'lab chiqarib yoki bostirib kommunizm g'oyasidan iborat yangi bir dinni tikladi. Butun dunyo bu qizil dindan qo'rqib, dir titrab turgan bir vaziyatda bir mo'jiz yuz berdi. Bu ideologiya bir kechidala o'zining jinozasini yerlikida qo'yganligini e'lon qildi.
kommunizm ideologiyasi nima uchun mag'lub bo'ldi? İnsan təbiətidəki uyğun bolmagan sün'iy bir din bolğanlığı üçün. Gazet, radio, televizorlarni qaplagan ideologiya emas, qalblarni qaplagan ideologiyalarla yashaydigan hayotiy kuchga ega bo'la oladi. İslam dini 1400 yillik sınaqdan o'tib, bugungi kunga keldi. Әмма İslam dinini yo'qotmoqchi bo'lgan ideologiyalarning o'zlari yo'qoldi. Hayot qolganlarmi ig'ir axloqiy krizis ichida. Yuksak madaniyat va taraqqiyot vijdonning o'lchimi emas, axloqningmi o'lchimi emas. İman yo'q yerda shayton bordir. Nadallar әгәшкән shaytonga olimlarningmi әгishishlik sababmi әні шу. Nadan Afg'on, Afg'onistonda pənni məktəbdə o'qishni arzu qilgan narisida qizlarni o'q tutib o'ltirib etadigan ishlar pat-pat yuz berib turdi. Shuningdek, taraqqiy qilib dunyoda ikkinchi iqtisodiy kuch bo'lib ko'tarilgan Xitoy 100 minglagan Uyg'urni o'ltirib tashladi va 3 milliondan ortiq Uyg'urni jazo lagerlarida qiynayotdi. Qalaqliq, vahshiylikning belgisi bo'lmaganiga o'xshash, taraqqiyotmi oliyjanoblikning belgisi emas. Fan texnika bilan axloqning parallel ilgirilishi notayin. Axloqning kontrolligida bo'lmagan kuch axloqni vayron qilg'ich kuchdir. Axloqning o'ziqi iymondir. Shunga to'g'ri yo'l Allohning yo'lidir deymiz. İnsan tabiati havoyi havasga moyildir. Havoyi havas demak, ozdirilish yemchugi demakdir. Ozmasdan to'g'ri yo'lda yurish uchun yetakchi lozim. Shunga Qur'on insonlarga yetakchidir deymiz. Yurtimizda Allohga, Allohning kitobiga ehtiyoji borligini his qilmay yashayotgan 100 minglagan Uyg'ur ziyolisi bor edi. Xitoylar vaqti kelganda ularni kechirim qilmadi. Bilim faqat mas'uliyat egisida bo'lgandila foydali kuchga aylana oladi. Uyg'ur ziyolilari Allohning to'g'ri yo'lini izlashga yuzlangan siri Qur'onning insonlarga yetakchi ekanligini his qilgan siri Uyg'ur xalqi bilan Uyg'ur xalqi yetmoqchi bo'lgan manzil orasidagi musofa sur'at bilan qisqarishga boshlaydi. Haqiqatni tonish kupoy qilmaydi. Haqiqatni qo'g'dash ig'ir badallarni talab qiladi. Allohning kitobi haqiqat bo'lg'iniga o'xshash. Allohning bu dunyodagi bog'chisi ichidagi gullarning birisi bo'lgan Uyg'urlarmi Allohning haqiqatidir. Uyg'urlardan iborat bu gulni parvish qilish, yashnatish, qo'g'dash biz Uyg'ur ziyolilarining mas'uliyatidir. Dindar xalqning dinsiz ziyolisi bo'lishning, gulning yenidagi foydasiz va yoki ziyonliq o't cho'p bo'lishdan farqi yo'qdir. Biz Uyg'ur xalqining bag'ridan chiqdik. Ularning bag'riga qaytgandila qimmatimiz bo'ladi. Tarixda o'tgan barliq payg'ambarlar oldi bilan o'z qavmi uchun xizmat qildi. Tarixda o'tgan olimlar, mutafakkurlar, kashfiyotchilar, qahramonlar oldi bilan o'z xalqi uchun xizmat qildi. G'arbdagi Donay daryosining va yoki sharqdagi Changjiang daryosining lo'mshib oqqan suvlarining chanqigan Tarim vodisiga hech qanday foydasi bo'lmaganiga o'xshash, o'z xalqining madaniyatidan uzoqlashgan Uyg'ur ziyolilarining bilim va yo'riqlikqa bo'libmi ozodlikqa tashna Uyg'ur xalqiga hech qanday foydasi yo'qdir.
Bugungi kunda Uyg'urlar o'zlari orzulagan yo'riqliq tarafga emas, millat sifatida yo'q bo'lish xavfi bo'lgan qorong'ulik tarafga haydab ketilyotdi. Yo'qolish yo'lidan qat'iy suratda voz kechib, kelajagi parlaq yo'riq yo'lga kirish Uyg'ur millati uchun hayotiy ahamiyatga ega. U yo'l Qur'on yo'lidir. Chunki Alloh taolo to'g'ri yo'l Allohning yo'lidir deb vahiy qildi. Biz Uyg'urlar bu ulug'vor ilohiy vahiyni emas, ishchi zahar bilan to'lgan shaytonning nazının qiyofatidagi jilvisiga aldanganligimiz uchun beshimizga shunchavala ig'ir fojialar keldi. Uyg'ur xalqi yo'lidan adashtirilgan bir millatdir. Uyg'ur ziyolilari millatning adashtirilganligini, milliy kelajaklarimizning jiddiy xavf ostida ekanligini bilib turgan vaziyatda shundoq bo'lishiga qaramay, nihoyatda zo'r turkumdagi Uyg'ur ziyolisini maoshdan iborat sirtmoq, o'z millatidan ayirib turmoqda edi. Xitoyning endi ularga ehtiyoji qolmaganda, ularnimi Uyg'ur millatiga o'xshashla jazo lagerlariga mahkum qildi. Baxtsiz millatning baxtlik ziyolisi bo'lish mumkin bo'lmaydiganligini ular faqatla to'mir qafaslarga solangandila idrok qilishga boshladi. Hozirmi kech emas. Shuni bilishingiz lozimki, bir kishining, bir oilaning qutilishi, hatto 100 oilaning, 1000 oilaning, 10,000 oilaning qutilishi haqiqiy qutulish emas. Qutulishning kapoltimi emas. Haqiqiy qutulish millatning qutulishidir. Millat qutulsa, sizmi qutulasiz va oilangizning, kelajak avlodlaringizning qutulishimi tabiiy kapolatga ega bo'ladi. To'g'ri yo'l, ko'zlari yosh, yuraklari jarohat bilan to'lgan Uyg'ur xalqi bütün jabr zulmlarga qaramay ching yepishib olgan Allohning yo'lidir. Siz u xalqning bag'ridan chiqdingiz, yana ularning bag'riga qaytgandila insoniy qimmatingizni topgan bo'lasiz. Ey islomdan uzoqlashgan Uyg'ur ziyolisi, sizning fikr yurgizishingiz uchun shu faktni ko'rsatay. Bizni boshqarayotgan partiya 1950-yillari yezilarda 10 mo terilg'i yeri bo'lgan dehqonlarni pomishik deb miltiq bilan etib tashladi. Kishilarning mulkka erishishi qat'iy cheklanib keldi. 1980-yilga kelganda boy bo'lish sharaf degan shuarni o'tirib qo'ydi. O'z vaqtidagi etib o'ldirilgan pomichiklardek 100 odamning mablag'i bo'lgan kishilar korxonachi deb ataladi. Ularning yonchuqida kommunistik partiyaning a'zolik kinishkisi bor edi. Xitoyning gapiga ishongan u Uyg'ur boylarimi bugun ham boyligidan, ham erkinligidan ayrilib, eng ig'ir azob chekyotdi. Do'st dushmani 30 yilda o'zgarib turgan hokimiyatning siyosati to'g'rimi yoki 1400 yildan beri do'st dushmani o'zgarmagan va to'g'riligi isbotlangan Allohning Qur'ondagi siyosati to'g'rimi? Bugungi kunda ko'pincha davlatlarda aroq ichib, mast holda mashina haydab mangan odamga qatnash soqchilari jazo yozadi. Chunki hamma davlatlarning qatnash qonunida aroq ichib, mast holda mashina haydash cheklangan. Bu qonunni Alloh burun chiqarganmi yoki davlatlarmi? Hozir yurtimizda 100 mingdan ortiq musulmon Uyg'ur AIDS keslik giribdor bo'lib, o'lim kunlarini sanab, kunlarini o'tkazmoqda. Halbuki Allah 1400 yil burun
zina haram deb o'zining nikohlik ayolidan boshqa ayollar bilan jinsiy munosabat qilishni cheklagan edi. Qaysi siyosat to'g'ri? Yurtimizning hamma bulung pishqoqlarida fohishxona ochganlarning siyosati to'g'rimi yoki Allohning Qur'ondagi zina haram degan siyosati to'g'rimi? To'g'ri xatoni tajriba orqali ko'rib turibmi? Yana maash uchun xato tarafda turish va xatoni himoya qilib, to'g'rini xunuklashtirishga urinish aql egisi uchun yarashadigan ish emas. Vijdoniga yanala maoshdan iborat ko'zi kishan selingan bir turkum Uyg'ur amaldorlari, ziyolilari shuni bilishi lozimki, Uyg'ur millati tugab ketsa, yer yuzida sizlarning hech qanday qimmatinglar qolmaydi. Chunki musulmon dindor Uyg'ur xalqi bo'lganligi uchunla hokimiyatning sizlardak dinsiz amaldor ziyolilarga ehtiyoji bor. Uyg'ur madaniyatini tomir desak, u tomirda eqib turgan qon islomdir. Uyg'ur xalqi islomdan iborat qo'rg'on ichidala bo'ladi ekan, bu millatning milliy mavjudiyatini, gullab yashnishini har qanday shiddatli bo'ron, chopqinlarmi to'sib qololmaydi. Davomi bor.